Yurtimizdagi Oltinsoy mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi nuroniylar oromgohi 2019-yil muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan o'z faoliyatini boshlagan. Pandemiya davrida vaqtinchalik yopilib qolgan bo'lib, hozirgi kunda qayta tiklanib, qayta zamonaviy jihozlar bilan jihozlanib va birinchi marta o'z faoliyatini boshladi. Oromgohda faoliyat ko'rsatayotgan Chinobod sanatoriyasi o'zlarini bir qancha xizmatlarini nuroniylarga xizmat qilib kelmoqdalar. Ulardan fizioterapiya muolajalari, massaj muolajasi, Chinobod sihatgohi o'zlaridagi bor xizmatlarni shu yerda ham tashkil etilgan. Nuroniylar maskanida dam olamizda Allohga ming shukr qariyalarni hurmat izzat qilib nimaki niyatsa hammasi bor. Ovqatlari yaxshi, doktordan muomalasi yaxshi, ozada ovqatdagi gap bo'lishi mumkin emas. Butun ishlayotgan ishchilari, hatto doktordan tortib, medsestradan tortib hammaligi kelib bizani xonimizdan xabar olib, kerak kurs lichinalarini hammasini berishibdi. Dori-darmonlar yetarli. Fizioterapiya bile yeterli, masajla bağımla, hammasi o'rnida. Sharoitlarga gap bo'lishi mumkin emas. Yish ichlarimiz, ovqatlarimiz hammasi o'rnida, mazali, hammasi totli, juda bir ajoyib holatda, mashhda o'zimizni sog'at salomatimizni tiklab olibmiz. Bunaqa shunaqa sharoitlarni yaratib bergan yurt boshimiz, prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga hamma nuroniylar nomidan, shu maskanda dam olayotgan otaxonlar, onaxonlar nomidan mingdan ming rahmat.